Endi yaxshi ko'rib yodlab olganman. Bir kunimiz o'tar, do'stlarim, gar uyda o'tin bo'lmasa, lekin yashash juda ham qiyin uyda agar xotin bo'lmasa. Topolmaymiz hatto xom choyni, kim tozalar shimdagi loyni, ko'z ilg'amas ko'kdagi oyni uyda agar xotin bo'lmasa. Gulzordan ham gul topolmaymiz yo tandirda non yopolmaymiz, ekin ekib yer chopolmaymiz uyda agar xotin bo'lmasa. Tinglamaydi aka ukamiz dardimizni, kimga to'kamiz, mazza qilib kimni so'kamiz uyda agar xotin bo'lmasa. Bilolmaymiz kimga nolishni, eplolmaymiz joy ham solishni, quchoqlaymiz sho'rlik bolishni uyda agar xotin bo'lmasa. Oxiri sal ayollarni ranjitadigan to'rt kupleti bor. Javob yo'qdir oddiy savolga, bosh cholg'anar ming xil xayolga, gap otamiz qo'shni ayolga uyda agar xotin bo'lmasa degan. Xafa bo'lmanglar, ayollarim, sizlar bor bo'linglar, sizlarni hammamiz yaxshi ko'ramiz, sevamiz, hurmatlaymiz. Rahmat.